Hakim qarar otgan ekan bu yoqqa. Keling, aka, assalomu alaykum. Aka, hormanglar, siz o'msizlar. Men yaqinda o'g'limga Legion notebookni olib berganman. O'zim ofisimga endi Legionerlarni kamtirmoqchiman, aka. Qaysi biri zo'rini tavsiya qiling menga? Bo'ldi, aka. Adresi kelibsiz. Men sizga hozir zo'r kamtir ko'rsataman. Bo'ldi, aka. E'tiboringizga Legiondan original belay zborka. Yuqori sifat va yillar davomida yig'ilgan tajriba bu kompyuterda jamlangan. O'yinlarni Full HD yuqori nastroykada o'ynash uchun bu kompyuterimiz optimal konfiguratsiya bilan jihozlangan. Ko'zga quvonarli bo'lgan RGB podsvetka esa igrovoy atmosferamizni yaratib beradi. Zborka qalay, aka? Zborka menga yoqdi, aka. O'ring, olib ketaman o'zim bilan. Bo'ldi, aka.